Ayrim insonlar atiga bir kun tushlik qilmasayoq, juda yoqimsiz hissiyotlarni boshdan kechirishadi. Lekin shunday insonlar borki, ular uzoq vaqt davomida hech qanday qiyinchiliksiz oziq-ovqatsiz yashay oladilar. Biroq uzoq ochlikdan keyin oddiy jismoniy holatga kelish qiyin, u biroz vaqt talab etadi. Bugungi videoda inson organizmi necha kun ochlikka chidashi mumkin, shu haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha tomosha qilishdan avval, siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Qani boshladik. Ovqatsiz necha kun yashashingiz mumkin? Ovqatsiz qancha vaqt yashay olishingiz turli omillarga bog'liq. Shifokorlarning so'zlariga ko'ra, oddiy sog'lom odam taxminan 2 oy, ya'ni 60 kun ovqatsiz yashay oladi. Lekin bu vaqt ichida doimiy suv iste'mol qilinmasa, 5-7 kun mobaynida inson suvsizlanishdan vafot etadi. Inson aynan qancha vaqt oziq-ovqatsiz yashay olishi asosan uning tana vazniga, sog'lig'iga, irodasiga va iqlim sharoitlariga bog'liq. Albatta, jismoniy sog'lom inson uzoq vaqt davomida oziq-ovqatsiz yashay oladi, ammo uning tanasida yetarlicha yog' to'plami bo'lishi zarur. Inson ovqat iste'mol qilgandan so'ng uning tanasi ovqatni qayta ishlaydi va inson organizmi uchun zaxira sifatida kerakli yog'lar, oqsillar va uglevodlarni olib qoladi. Qachonki inson uchun energiya zarur bo'lganda, zaxiradagi yog', oqsil, uglevodlar sarflanadi. Agar siz uzoq vaqt ovqatlanmasangiz, zaxirada hech narsa qolmaydi va organizm foydali ozuqa va energiya bilan to'yinmay qoladi. Shu sababli inson kerakli ozuqani uzoq vaqt olmasa, sekin-asta vafot etadi. Ochlik paytida inson organizmida nimalar sodir bo'ladi? Ochlikda inson organizmida juda ko'p o'zgarishlar paydo bo'ladi. Ochlikning birinchi kunlarida inson bosh og'rishi, hushidan ketishi mumkin. Bu paytda ochlik kuchli bo'lishiga qaramay, inson organizmi uchun hech qanday xavf bo'lmaydi. Ochlikning birinchi kunlarida tana o'z energiya zaxiralarini ishlatadi va och qolgan insonning rangi o'zgarib, og'zida hid paydo bo'lishni boshlaydi. Birinchi navbatda glikogen va keyin yog' to'qimalari kerakli energiyani ta'minlashga imkon beradi. Ushbu davrda metabolizm sezilarli darajada kamayadi va tananing barcha reaksiyalari sezilarli darajada pasayadi. Inson organizmida kaloriya kamayib borgan sari har qanday sovuq iqlim, stressli holat va virusli infeksiyalar ta'siri bir necha baravarga kuchayadi. Ochlikning 3-7 kunlari inson holsizlana boshlaydi va zaxiradagi glyukoza ham tugashni boshlaydi. Tana ochlikni qabul qiladi va organizmdagi yog' va mushaklarni yeyishni boshlaydi va natijada inson vazni yo'qotadi. Sharman Rasselning ochlik haqidagi kitobida yozilishicha, ocharchilikning dastlabki bosqichidagi eng katta xavf bu qon bosimining pasayishi deb yozilgan. Agar inson suv ham ichmay qo'ysa, suvsizlanishdan ushbu bosqichdayoq vafot etishi mumkin. Ochlikning 2 haftasida inson organizmi ochlikdan yurak va jigar to'qimalarini yeyishni boshlaydi. 2 haftalik ochlikdan keyin alomatlar kuchayadi. Salomatlik tezda yomonlasha boshlaydi. Inson yurak urishi sekinlashadi va tana sovqatadi. Tiamin vitamini yetishmasligi boshlanadi. Ko'rish qobiliyati pasayib, gapira olmay qoladi. Ochlikning 4-5 haftasida tiamin vitamini yetishmovchiligi avj oladi va bosh aylanishi kuchayadi. Ko'z qarashini boshqara olmay qoladi. Ochlikning 6 haftasida inson hayoti xavf ostida qoladi. Miya faoliyati muammolari paydo bo'lib, inson hushini yo'qotadi. Inson organizmida mineral va vitaminlar tugab bo'lganligi sababli inson sarg'ayish kasal bo'lishni boshlaydi. Ba'zi insonlar bu bosqichda eshitmay, ko'rmay qolishlari ham mumkin. 6 haftalik ochlikdan keyin inson yurak yetishmovchiligi va ortiqcha toksinlardan vafot etadi. Inson uzoq vaqt oziq-ovqatsiz yashashi uchun uning organizmida yetarli miqdorda yog' zaxirasi, jismoniy sog'lom va energiyaga boy bo'lishi zarur. Uzoq vaqt ochlikdan chiqqan inson ovqat iste'mol qilish paytida ba'zi yoqimsiz hislarni boshdan kechirishi mumkin. Shu sababli oshqozonga birdaniga og'irlik bo'lmasligi uchun ovqat miqdorini oz-ozdan iste'mol qilish kerak va sekin-asta ovqat hajmini oshirib borishlik tavsiya etiladi. Ovqatsiz kim ko'proq yashay oladi? Vazni 70 kg da bo'lgan erkaklar o'rtacha 20-25 kun oziq-ovqatsiz yashay oladi.
Шунысы қызық, айоллар ва яш кәтті инсонлар уларге нисбатан бір нече күн көпірақ яшай олар екен. Статистикаге көрі, бірінші орында очликтан 15-17 яшли оспырынлар вафат етеді. Улардан соң еркеклер. Ва еркеклерден кейін яш кәтті қариялар. Ва ахырыда айоллар вафат етер екен. Қойдаге көрі, инсон очликтан 30-40% танасыны юқатканыда вафат етеді. Lekin hammada ham shunday bo'ladi deyish noto'g'ri albatta. Bu har bir insonning yoshi, vazni, sog'lig'iga qarab belgilanadi. Masalan, Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilgan Afrikadagi bir ayol ovqatlanmasdan 102 kun davomida yashashga muvaffaq bo'lgan. Ba'zi odamlar ovqatsiz 50 kungacha yashay olishi mumkin, lekin ba'zi insonlar 15 kunga ham bormasligi mumkin. Bu albatta insonning organizmiga bog'liq. Berilgan ma'lumotlar siz uchun qiziq bo'lgan bo'lsa, like bosishni va sharhlarda izoh qoldirishni unutmang. Sizlar bilan qiziqarli faktlar kanali bo'ldi.